Assalomu alaykum, Fazal Avtopress obunachilari. 15 aprel 2025 yil navbatdagi pressimizni dastlabki olib ketyapmiz. Mana размер lar bilan tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Размер i 160 ga 3 10 bo'lgan. To'rt tarafi ham shu yilli bo'lgan, juda baquvvat bo'lgan. Bu 40 santimetr bort bo'lgan, решётка si 1 metr bo'lgan, poldan 140 bo'lgan. Rangi мокрый bo'lgan, закашенный bo'lgan, мокрый ishlab berganmiz. Nimalari 15 lik хомут lari bor, ularni qo'yib berganmiz. Holatlari juda zo'r holatda. Yangi balonlar. Маскировка bo'lyapti, маскировка фаркоп i mashinaning ichida, xudo xohlasa yo'lga chiqyapmiz. Tentlari ham yaxshi furalarni tentidan. Buni Xorazm viloyati Yo'lak tumaniga xudo xohlasa olib ketyapmiz. Murojaat nomerlarimiz 99 334 44 84, yana bitta nomerimiz 95 540 44 84. Shu nomerlarga murojaat qilsangizlar, har xil turda pritsep ishlayapmiz. Mana alifolli varianti ham bor. Ishlarni po'xak kelib alifonni mana ikki tarafi ham, ikki tarafida akva qo'yib ishlayapmiz, xudo xohlasa. Taglari juda baquvvat bo'lgan буровой trubalardan, pritseplarning resorlardan bo'lgan taglar, qalqaslari ham yaxshi, elektromontajlarni ham qildik. Buni фаркоп i bilan, tentlari bilan 15 million so'mga kelishganmiz. Доставка qilib beryapmiz. Shu ekrandagi nomerlarga murojaat qilsangizlar, xudo xohlasa chiroyli qilib kelishtirib beramiz. E'tiboringizga katta rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.